Navoiy viloyati Uchquduq tumani ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv bo'limi va davlat xavfsizlik xizmati Uchquduq shahar bo'limi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan nazorat tadbiri davomida ikki tanish giyohvandlik moddasini sotib o'tkazish maqsadida o'zaro jinoiy til biriktirganligi va 1 million 500 ming so'm evaziga shartli xaridorga 2 dona gugurt qutiga solingan 17 grammdan ziyodroq bo'lgan marixuana giyohvandlik vositasini sotib o'tkazgan vaqtida tadbir tashkilotchilari tomonidan ushlandi. Giyohvandlik moddasi va pullar xolislar ishtirokida daliliy ashyo sifatida hujjatlashtirib olindi. 11.6 gram va pul bilan birga o'lchaymiz. 1.5 gram chiqyapti. Pul bilan birga o'lchangan vaqtda. Garchi ushbu fuqarolar avval sudlanmagan va bu xatti-harakatni ilk marotaba sodir etayotgan bo'lsa-da, ularning qing'ir qilmishi ertangi kunini belgilab berdi. Ya'ni og'u furushlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shiringul Asayeva, Sevjor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.